Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlarga muhim bir xabar yetkazmoqchimiz. Ya'ni agarda siz o'z uyingizni yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating va biz atigi ushbu summa evaziga 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5ta YouTube kanalimizga joylaymiz. Nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida sizning ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling.